Hurmatli obunachilar, Dunyo restoranining orqasidan 6 sotilli qurilishi bitmagan uchastkamiz chiqyapti. Proyektlarni ham chiroyli qilib qo'yilgan. Shuni birgalikda obzor qilamiz. Ketdik. Bismillah. Kirishimizda mana darvozaxonamizda balangina qilib talab qo'yilgan, plitalar bilan yopilgan. Birinchi mana mehmonxonaga aylangan ekan. Balangina qilib podvalli qilib tayyorlangan ekan. Mehmonxona ham juda katta bo'lgan. Uyimizga kirish terrasa qilib qo'yilgan bunaqa. Kattagan qilib. Ikkita o'zini xona qilib qo'yilgan, spalni qilib qo'ysa ham bo'ladi. Bu tarafga ham kirishimizda kattagan xona va oshxona uygacha o'tib ketilaveradi. Uy ichidan bemalol sauna o'tsangiz bo'lar ekan. Juda yaxshi proyekt qilingan ekan. Tashqaridagi hojatxonamiz, 7 tonnali hovuz. Narxini kelayotgan bo'lsak, 69 ming start so'raladi. Savdo qilganimiz yo'q biza. Real 0 ga real qilib berlar. Pastdagi nomerga bemalol telefon qilaveringlar.